Kia K3, el suygan mashinasi, 79 ming пробег i bilan 2019 yilgi jildizli mashina kelib qoldi. Мокрый asfalt цвет larda. Mashinadagi вид larga ahamiyat berib, bunga qiziqmasangiz bo'lmaydi. 19 yil, 79 ming пробег, 11 300 dollarga. O'ta срочный deyapti egasi. Pul kerak, shu bugun sotsam yaxshi degandek gap gapirdi. Bo'sh telefon qilib ko'ring, kelishib qolishingiz mumkin. Black Piano body kit, обрисовка larda, рестайлинг diskalari bilan, бесключевой lar bor, слепой zona bor, электропакет, qora кожаный salon, подогрев обдув сиденья, подогрев руль, drive mode, monitor, avtomat коробка, климат-контроль, печка, ekranlik мульти rul, подогрев, oy, полосодержатель larigacha bor. Ikkala mashinani jiri bor. Emon qarang, ruchkalari ba'zida ochilganda eshikni ochilishlaridan, og'irligidan hamma yoq bilinadi-yu. Qarang. Tuzuk mashina, akalar. Jiri bor. Bir qator состояние ni tekshiring, 11 300 dan savdolashasiz. 11 300 dan. 19 yil, 79 ming пробег.